Assalomu alaykum, YouTube kanalini ko'ruvchilar. Mana meni индийский sirenlarim ochilyapti, g'unchalab. Qavat qavat bu гофрированный sorti ekan. Mana endi kunda aylyapman, qandoq ko'rsatyapti bilmadim. Mana ochilishlari. Tuvakda bu zakazga edi. Ochiltirib bering, apa, olaman deyishgan edi. Shuning uchun katta tuvakka o'tkazib, buni ochiltirib, bunga ham har xil vitaminlar quyib turdim. Shuning uchun mana chiroyli bo'lib ochildi. Ochilishi вообще chiroyli ekan. Hidi bor bu gulni. Judayam chiroyli. Sizlar ham mana shunaqa qilib o'tkazsanglar chiroyli bo'lib turadi. Buni tuvakdagisi любой yerga olib qo'yaverasizlar, shusi yaxshi. Endi buni o'zini joyiga o'tkazish uchun tuvakka qilib berdim. Hozir buni tuvagida 2 kun suv quymasdan sal qatadi. Shunda shundoq tuvagini chetini qisib qisib olib borib joyiga o'tkazib yuboradi. Mana rezultati ochildi, mana gullari.